Я. Настроение как, хорошо? Да, хорошо. Это самое главное. Приходите в гости. Еще одноклассник. Yes. Это Ketdim, bo'ldi, o'chiraman ularni. Гости dedi, mehmonga borishimiz kerak deb tur keyin. Блядь, endichi Bobur aka. Tanishtiraymi asal bilan? Endi yaxshimi? Tanishtiraman. Ha, bu o'zimga kelyapti ovozingiz. Nima dedingiz? Mas. Mastmisan? Yo'q, трезвый man. Nima uchun unaqa deyapsiz? Bilib o'tiribdi asal shu mas. Ovozingiz, блядь. WhatsAppingiz bormi? Asal. Bizonim. Yozing WhatsApp nomeringizni, man telefon qilaman. Asal masliging bilib o'tirib. Men o'zim под kayf ovqat qilolmadim, o'shaning uchun bilyapman. Mahallam og'zimdan chiqib ketdi, aytmasligim kerak. Tog'am o'rtog'i bu. Tog'am o'rtoq. O'yl bir dadam o'rtog'i bilan gaplashmadik. Sizlar skin адрес. Ay canım. Сейчас поедем в гости. Odam bo'laylik, odamlar. Так. Shuning uchun bu nima haqida xuddi sikishmaganlarsa shunday bir. Shunaqadir. Yo'q. Suhbat ham odamlarga sikishmagan uchun bo'ldi, yo'q. Man siz saqlanch qildim, mana shu nomerni saqlanch qilaymi? Hop, garchi Ibrohim bo'libdi. Ey Xudo, o'chiradi, o'chiradi, o'raysan shunda. Hammasi. Hammasi qilish kerak ekan, bular vafo bilmas ekan haromlar. Sizga bilan. Ustuna bitta futbolka kiydim. Asal ismi. O'ldiz. Deydi, man farshim qo'yganmidi dugonam? Ha, farsh bor. Morozitkada. Bor, mahalladan keldik, oy jonim. Qaysi mahalla? O'sha davom. Ey Xudo. Bilan gaplashasan. Endi nima deyman? Ruslan qarang. Yo'q, Ruslan. Ruslan, скинь адрес. Мы вдвоем приедем в гости. Ayni. Telefonim мусор larning мусор i bo'lib qolgan. Asal bilan. Alo. Abu Asal bilan. Abu o'zimi? Ha. Abu aka, haqiqatda Bilan. Telegram ishlamayapti, блядь. Asal katta, aytib. Bilmayman, qotib qolibdi, nimadir bo'lyapti. Sochim bugun taxlatganman. Bu nima bu ahvoli? Asal onday bo'lib turibdi. Sevgilim, siz hammadan go'zalsiz. Farishtadaksiz. Rahmat. Nima qilyapsiz, Bobur aka, kvartirada bir o'zingiz, блядь? Nima uchun bir o'zim turibman deb aldayapsiz meni, yosh bolaga, qulog'iga lag'mon yegandek. Aytavering, kim bilan yashayapsiz? Bolalar bilanmi, qizlar bilanmi? O'zimni kichkina opa shu yerda. Shunaqa deydi. Agar siz bir o'zingiz yashaganda bironta qizni olib kelib yashab yurgan bo'lardingiz. Yo, meni kutyapsizmi? Xudo. Tog'am bo'lsa kelmadiyapsiz ham. Ay, To'g'ri. Oyog'imizdan osarib qo'yamiz. Harakatlar, harakatlar. Iltimos, bunaqa o'ynang. Obid, Obid. Bunaqa o'yinni eslaysan buni. Shunaqa o'ynab o'ynab yiqilgan tansiponlar. Ay. Mazangiz yo'qmi? Siz yo'talyapsiz yo mif qilaganmisiz? Nega desam,